Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar, BBC dunyosiga xush kelibsiz. BBCning eng sara lavhalaridan siz uchun bu gal tanlaganlarimiz. Pandemiya sababli yopilgan O'zbek-Afg'on chegarasi 8 oydan so'ng qayta ochildi. Bu ikki o'rtadagi tijoratni qayta jonlantiradimi? Yevropadagi eng yirik qochqinlar lageridagi yong'indan omon qolgan ona va bola hikoyasi. Va onalarning savodini chiqarayotgan lo'li qizlar. Belarusdagi qishloqlardan biriga ham kirib o'tamiz. Ilk lavhamiz esa jahonni qamrab olgan koronavirus pandemiyasi borasida. COVID chetlab o'tgan davlat dunyoda deyarli yo'q. Ko'plab mamlakatlar hozirda kasallikning ikkinchi, anchayin shiddatli to'lqiniga yuz tutmoqdalar. Takroriy karantinlar kiritilmoqda. Hatto rivojlangan davlatlar soliq tizimi ham bardosh bera olmayapti. Virusga chalinganlar soni 500,000 oshgan Erondagi vaziyatga nazar tashlaymiz. Shifoxonalar eng oxirgi quvvatigacha zo'riqib ishlayapti. Koronavirusdan eng yomon zarar ko'rgan yaqin sharq mamlakati Eron yangi oqimga qarshi kurashmoqda. Tehrondagi mana bu shifoxonada kimningdir o'limi boshqa birovning davolanish imkoniyatidir. Mana bu ayol shifoxonaga yotqizishlarini 6 soat kutishga majbur bo'lganini aytadi. Mana bu erkak so'zlariga ko'ra, katta pul va'da qilganiga qaramasdan, hatto xususiy shifoxonalar ham o'zini davolashdan bosh tortganlar. Shifoxonalar to'lib toshgan. Shu vaqtgacha inqiroz miqyosini yashirib kelayotgan mahalliy matbuot ham bemorlar shifoxonaning avtomobil saqlaydigan joylarida davolanayotgani haqida xabar tarqatmoqda. Insonlar tez tibbiy yordam yetib kelishini soatlab kutmoqdalar. Odamlar mikrofonga gapirishga qo'rqishadi. Ammo mana bu bemor 3,5 soat yo'l yurib, boshqa bir shahar shifoxonasiga yotqizilganini aytadi. Men 1,5 kun Tehron shifoxonalaridan joy qidirdim. Meni hatto doktor Masih Donishvari shifoxonasi avtomobil qo'yadigan joyga ham kiritishmadi. Tehron shifoxonalaridan joy topolmay, taksiga o'tirib boshqa shaharga keldim. Oxirgi yuqish hollari ko'payganiga qaramasdan, Eron diniy marosimlarni taqiqlashdan voz kechmayapti. Mana bu Tehrondagi Muhammad payg'ambar va Shia imom vafotini xotirlash marosimi tasvirlari. Bu marosimda insonlar orasida masofa saqlanmayotganini yaqqol ko'rish mumkin. Shialar uchun eng muqaddas maqbara joylashgan mashhadda komendantlik soati buyurilgan. Ammo maqbara hamon ochiq. Hukumat berayotgan mujda ham mujmal. Biz Ashura kabi marosimlarni hamma joyda, qishloqlarda ham, shaharlarda ham, koronavirus qizil hududi deb e'lon qilingan yerlarda ham o'tkazishimiz lozim. Faqat ijtimoiy masofani saqlagan holda. Kunlik o'lim hollari soni cho'qqisiga chiqdi. 25 soatda 337 ta. Bu hatto iyun oyidagidan ham yuqori. Ammo kuzatuvchilar rasmiy raqamlar haqiqiy manzarani aks ettirishiga ishonishmaydi. Hozir Tehronda yuz niqobini taqish majburiy. Ammo ertalabki ishga shoshar soatlarida yo'lovchilar izdihomi yuzaga keladi. Niqob taqmagan yoki o'zini yakkalamaganga jarima joriy etilgan. Ammo hukumatdan dastak yo'qligi uchun insonlar ishini yo'qotishdan qo'rqadilar. Eronning qator shaharlarida tungi cheklov soatlari joriy etilgan. Ammo odamlarni uyda qolish dastagisiz. Bunday sharoitda Eron inqirozni qachon yengib o'ta olishi noma'lum. Pandemiya tufayli O'zbekistonning Afg'oniston bilan chegarasi ham yopilgan edi. Albatta, chegaraning yopilishi ikki tomondagi tijoratlarga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Mana oradan 8 oy o'tib, chegara qayta ochildi va borda-kelda asta-sekin tiklanmoqda. Lekin hozircha chegarani faqat afg'onistonliklar kesib o'tishlari mumkin. BBC O'zbekning Mozori Sharifdagi muxbiri Hayot Shayboy vaziyatni yaqindan o'rganish uchun Hayratonga yo'l oldi. Afg'on o'zbek chegarasidagi bir paytlar gavjum kabobxona bugun xo'randa kutadi. Pandemiya bois chegaralar yopilishi kichik tijoratlarga katta ta'sir qilgan. Musofir bo'ladi, har yoqdan mojirlar keladi, sayohatga ketadilar, yuzab oladilar, kecha-kecha bo'lib qoladi ketadi. O'shandan nari ko'rinib kelib, bona bo'lib ishga yo'q. Ro'zg'or o'tmaydi, hamma parishon.
Biroq tijoratlar yana jonlanishiga hozir umid paydo bo'ldi. O'zbek-afg'on chegarasi ikki davlat fuqarolari uchun qayta ochildi. Kimdir tijorat yo sayohat, boshqa birov o'qish yo davolanish uchun o'tmoqda. Ish uchun majbur borasiz, agar bormasangiz ish qila olmaysiz, biznes qila olmaysiz. Kirish kerak, borish kerak. Amudaryodagi do'stlik chegara ko'prigi qayta ochilganiga 2 haftadan oshdi. Pandemiyadan oldingi davrga qaraganda yo'lovchilar xumon kam. Lekin chegaraga mas'ullari o'zgarishlar kuzatilayotganini aytishadi. O'tgan shanbadan to 5 shanbagacha bizlar 30-35, 30-35, 40. Vale tinavon xushbaxtona musofirimiz ko'paydi 95 nafar bo'ldilar. Undan ilgari 7 oy ilgari bizlarning musofirimiz kuniga 200 ila 250 dan oshdi. O'zbekistonga kirayotganlar COVID-ga tekshiriladi. Biroq Afg'oniston tarafida ahvol boshqacha. Afg'onlarning O'zbekistonga o'tishlaridan oldin test topshirishlari kerak. Ammo siz ko'rib turganingizdek, mana bu yerda COVID-19 deb bir markaz bor. Ammo bu markazda test tekshirilmaydi. Faqatgina yo'lovchilarning badan harorati tekshiriladi, xolos. Termiz Hayraton chegara maskani nafaqat xalqaro daryo porti, balki Afg'oniston iqtisodi va xavfsizligi uchun eng muhim darvozalardan ham biri. Zotan mamlakatdagi yagona temir yo'l faqat O'zbekistonga ulangan. Rellarda Markaziy Osiyo orqali muhim mahsulotlar keladi. Keyingi yillar Afg'oniston shimolida O'zbekiston tovarlari ham ko'paygan. Mozor Sharifdagi sayohat xizmatlarida O'zbekiston vizasini olishni istovchilar soni yana ortmoqda. Ko'pchilik COVID bois to'xtab qolgan tijoratini qayta yurgizish niyatida. O'zbekistonning hukumati ko'p mardim Afg'onistonga katta yordam bergan, viza ko'p sahulatlar bergan. Bizda bor, biz o'sha yerda mana borib, hozir shirkat mushtarak bor O'zbekiston bilan. Ishlaymiz har sohada, bizda nima qiladi? Nima deysiz, ko'mak va yordam qiladi. Dunyoda va mintaqada ham koronavirus xavfi hali yo'qolmadi. Hozirgi masala esa shunday sharoitda xavfsiz ish yuritish va bordi keldini ta'minlashdir. O'tgan oy Yevropadagi eng yirik qochqinlar lageri yonib kul bo'lgandi. Gretsiyaning Lesbos orolidagi bu lagerda urush va iqtisodiy mushkulliklar sababli o'z vatanlarini tashlab chiqishga majbur bo'lgan 20 ming qochqin yashar edi. Hozirda ularni muvaqqat boshpanalarga ko'chirishgan. BBC muxbiri Tulip Muzamdar o'tgan yili u yerga borganda afg'onistonlik homilador ayol bilan tanishgandi. U shu kunlarda o'sha dahshatli yong'indan omon qolgan Zaynabni qayta topib suhbatlashishga muvaffaq bo'ldi. Men Moriyada qolib ketgan bolalar haqida gapiryapman. Ular jamlog'dan chiqmay qolgan. Dong'i chiqqan Moriyo jamlog'idan xotiralar. Zaynab jamlog'ni yonib kul bo'lishidan bir necha oy oldin tark qilgandi. Ammo u yerdagi hayot xotiralarida saqlanib qolgan. Bilasizmi, do'zaxda yashayotganga o'xshaysiz. Zaynab bilan o'tgan yil dekabr oyida hamma tomoni iflos va qarovsiz Moriyoda tanishgandim. U homilador edi. Bu esa mening chodirim. Bu yerda men chaqalog'im bilan yasha olmayman. Salom Zaynab, sizni yana ko'rib turganimdan xursandman. Katta rahmat. Oradan 10 oy o'tdi va hozir Zaynabning sog'lom qizi bor. Mittisalina yanvar oyida Moriyo yaqinidagi shifoxonada omon-eson dunyoga keldi. Salinani bag'rimga bosganimda men hamma narsani unutdim. Yangi hayot boshlangandi. Bolamni ko'rib baxtli edim. Unga qarashim va avaylashim kerak edi. Oila hozir Gretsiya poytaxti Afina tashqarisidagi qishloqda bir xonali kvartirada yashamoqda. Zaynabning oilasi Yunonistonga kelganiga bir yildan oshmoqda. Ammo ular hamon boshpana so'rab qilgan murojaatlari ko'rib chiqilishini kutishyapti. Ularga ishlash taqiqlangan, lekin kunlari o'tib turishi uchun pul beriladi. Salina uchun sharoit yaratishni istaymiz, ammo qila olmaymiz. Qo'limiz bog'langan, kelajagimiz mavhum. Balki qochqinlar kamroq bo'lgan boshqa davlatga borishimiz kerakdir. U yerda xavfsiz bo'lamiz. Zaynabning oilasi o'zini omadli sanaydi. Moriyoni qoplab olgan yong'in bir tunda
12 ming odamni boshpanasiz qoldirdi. Jamloqdan ko'chirilgan aksar qochqinlar vaqtinchalik chodirlarga joylashtirildi. Yevropa ittifoqi rahbarlari boshpana so'rovlari 12 haftada ko'rib chiqiladigan va qochqinlik rad qilingan murojaatchilarni tezroq deportatsiya qilishni nazarda tutuvchi yangi bitim ustida bosh qotirmoqda. Yevropaga kelish uchun Afg'onistonni tark etganingizdan hali ham mamnunmisiz? Ha, bir oycha oldin Taliban hujum qilgan vaqt uylarimiz, qishlog'imiz bo'shab qoldi. Agar yaqinlarimiz o'sha yerda bo'lganida, oilamizning barcha a'zosi o'ldirilishi aniq edi. Qochqinlik maqomini olish yo'lidagi uzoq kutish davom etadi. Biroq har qanday ona singari Zaynab ham bolasini yaxshi hayot bilan ta'minlashga qat'iy qaror qilgan. Selena hayotda hamma narsaga erishishga haqli. Men va turmush o'rtog'im qizimiz uchun baxtli hayot yaratishga qodirmiz deb ishonaman. Lullar farzandlari qaysi davlatda yashashmasin ko'pda maktabga bormay savodsiz qoladilar. Ayniqsa qizlar, chunki ularni erta turmushga uzatadilar. Ularning asosiy vazifasi farzand boqish va uy ishlarini qilish deya ko'riladi. Lekin Belarus qishloqlaridan birida hozirda maktabga borish imkoniga ega qizlar endi onalarining savodini chiqarishmoqda. Bu Belarus qishlog'idagi oddiy Lulu oilasi. Rozanna 10 yoshda. U onasi Annaga o'qishni o'rgatyapti. O'rganish sekin bo'lyapti. Oyi, men senga o'rgatmayman. Sen baribir eslab qola olmaysan. Ularga doim onangiz savodsiz. Onangizga qarang. U na o'qishni, va na yozishni biladi. Onangiz biror yerga borib ishlab odam bo'lolmaydi deyman. Ularning hayoti menikidan yaxshiroq bo'lishini xohlayman. Chunki mening hayotimda hech narsa yo'q. Anna va bolalari uning mavsumiy dehqonchilik ishlari orqali kun ko'radi. Turmushga erta chiqdim. Katta qizimni tuqqach, unga qarab o'tirishimga to'g'ri keldi. Bolam bo'lmaganida ham maktabga bora olmasdim. Chunki hujjatim yo'q edi. Uni menga hech kim to'g'rilab bermagan. Katta bo'lganimdan so'ng, bolalarim menga o'xshab yurmasligi kerakligini tushunganimdan keyin, hujjatlarimni to'g'riladim. Yana bir Belarus qishlog'i va Lulular jamoasi. Oldingi qahramonimizga o'xshash farzandli ona oilasi. Bu Lola qizning orzulari yuksak. U nemischa o'rganyapti. Ixissa Masha. Mening ismim Masha deb tarjima qilinadi. Tarjimon bo'lishni istayman. Bolalarim qattiq o'qishadi, chunki menga o'xshab ishlashni istashmaydi. Natalia novoyxonada farrosh bo'lib ishlaydi. U non pishirishni yaxshi ko'radi. Hozir hamma narsa internetda bor. Dunyoni taniy boshlashdi. Nima qilish, qanday qilish mumkinligini o'rgana boshlashdi. Natalia nonvoy bo'lishni istaydi. Qizi unga yordamlashadi. Men o'qishga qaror qildim. Ham o'qib, ham ishlayman. Albatta kichik muammo bor. Ayniqsa sanoshda. Ammo qizlar yordam berishadi. Shuning uchun hammasi yaxshi bo'lyapti. Ammo Annaning farzandlari pandemiya sabab maktabga bormayapti. Ularda masofadan o'qish uchun kompyuter ham yo'q. Koronavirus sabab oyim ariza yozib bizni maktabdan chiqarib oldi. Xafa bo'lib qaytdik. Masha omadliroq. Onasining qurbi yetgani uchun u o'qishini davom ettirmoqda. Darsimni qilayotganda ularni rasmga tushirib o'qituvchimga yuborishim kerak. U ko'rib baho qo'yadi. Masha noutbukidan faxrlanadi, tarjimon bo'lishni orzu qiladi va nihoyat u oliygohga kirishni istaydi. Biroq ayni damda 100 dan faqat bir nafar lo'li qiz o'qishga kira oladi. Biz bu qizlarga porloq kelajak tilab qolamiz. BBC dunyosida jahon bo'ylab bugungi sayohatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bizni barcha ijtimoiy tarmoqlarda BBC O'zbek deb izlab kuzatib boring. Kelgusi hafta yana BBC dunyosida ko'rishguncha.